Jonivor, jonivor. Shamolu ko'z tegmasin shamol. Jonivor. Yuragi ham temir ekan Abdumannof. Ko'z tegmasin. Akalarim, assalomu alaykum. Barchaga xayrli kun. O'to'rpoyin tepkiladik. Xafa bo'lish yo'q. Endi Alloh o'zi Ot kechirsin. kuchlilik qildi. Bo'ldi, to'xtat. Charchamayapsizlarmi? Sog' salomat. Biz Andijondamiz. Paxtabod tumanida. Abdumannof Do'stimoğlu'ga keldim. Assalomu Do'stimni alaykum. zo'ridan olib kelib qo'ydim dedi. Islomjon aka. Charchamasdan. Islom aka oldi. Sog' salomat. Ha, rahmat aka. Otim bormi desa deydigan ekan. Ha, Bo'ldi, bo'ldi, Rashid. Bo'ldi, qiynama. Faxriddin polvon, issiqda qiynama. Tinchmisiz? Rahmat aka, Islom aka Sog' oldi. salomat. Aka, mana shu otni olib keldik. Kuchlik ekan ha, Ha, jon. Chista qorabayir aka. Otni oldilarini torting aka, qosh qovoqlarini torting. Xudo xolasa, qosh qovoqlari ham mana kelgan. Jonivor, jonivor. Yosh qanaqa? Yaponchi deb. Ozig'i Islom aka? Yo'q, bunda ozig'i yo'q. Bu tomoni ham saymagan mana. Bunda ham tumarab endi bo'rtib qoldi. Chamamda O'sha hozir 3 to'ldir to'rga o'tgan 4 yashar, ha, 4 yashar. Kilichkasi yaponchik aka. Yaponchik. O'zi ham Yaponchik, yaponchik. yaponchik. O'taligi qovurg'ali ot ekan. Ha, aka bu yo'g'on ot jonivor. Qalin ot. Surxondaryo, Qashqadaryolarga aka yakkaga chetga chopaman degan akalarga boshqa mana shu vodiyga orqaga ishlayveradi xudo xohlasa. Inshaalloh. Odamga bo'ldi, to'xtat. Islom aka bu odamga to'xtat. Sekin bosh qo'y. Islom aka odamga o'ta yuvosh. Yaqin ekanmi? Ha, odamga bir nima qiladigan yeri yo'q. Oyoqlarida aka bir defekti yo'q. Yosh bolaga, katta odamga bir xil. Yana yosh bolaga yana tavsiya qilmaymiz mingani. O'ta tezroq aka bu. Tez ekan, ha, Ha, jonivor, ha. o'ta tezlik qiladi bu. Skors bor ekan, skors. Bo'yi 1.50 plus endi aka 50 ga bera olamiz. 50 plus. Ha. Buni boshqacha ekan. Ha, bu aka chista qorabay. Yo'li ham nimasi ham qalin xudo xolasa. Oxirida qanaqa ekan? Oxirida yeb ichishi zo'r. Aka hozir ko'kda turibdi. Yaxshimi? Bo'ylovda turganda, qaraganda Aka oxirida bir dona odamga shu har doimgidek aytayotgan aka odamga bir dona bir chis soladigan bo'lsa telefon qilishaversin. behijolat. Behijolat aka. Yurgizib aylantirar. Qani sekin bostirchi, Faxriddin polvon o'zini Orqa holati. tomon, ha, orqa Qiynamasdan. tomonlar. Orqadan man bir ko'rsatib qo'yayinchi. Jonivor. Hali qurch deydi-yu, Abdumannon. O'ta, ha. Ekan, ha, Bir jonivor. ha. sizdan bir qalampir chiquvdi-yu shu. Aha. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa aka. O'ldirib oqib qo'ysa. Ha, bu xudo xohlasa aka, bitta odamni o'ta xursand qiladigan narsa. Polvonni kuchligini dedim. Taqaga yuvosh ekan. Taqaga o't, ha, taqalab qo'yganmiz aka. Taqaga yuvosh, xudo xohlasa. Jag'i yumshoq. Ha, og'zi yumshoq. Prosta Zarda kuchlik. ha, qizib qolganda ketib qolyapti. Tez kopchiq chopadi degan. Ha, buni aka kengroq joyda, Taka bosadigan ekanda. ha, jonivor, adir taka bosadi. qadrlilarda. Faxriddin bu tomonga yurg'izganda, bu tomon kattaroq favorit qilib, o'ngga chap ko'rsatib qo'ychi favoritlarni. Pavorotlarni nima qilib aylantirib baridan. Aylantirib. Ha, Yo'q, bu kelgandan beri aka bir 3-4 kundan beri aka to'xtalib qolibdi. ha, to'xtalib ham qoldi, na remontlarini qilib qo'ydik xudo xohlasa. Chiroyli qilib. Polvonni kuchligini dedim ot ekan. Yedi ishsi zo'rmi? Yedi ishdi hamma yo'q aka. Uyaltirmaydimi? Uyaltirmaydi, kafolat xudo xohlasa. Buni Yemlab kelgunicha shashilib ketadi jonivor. tutgan joyini ayting. Aka bu ot pulini 2100 dollar deb qo'yib beramiz. 2100 dollar. 2100 dollarga qo'yib beramiz aka. Kam bo'ladimi? Kami bo'ladi xudo xohlasa. Kelishamiz. Kelishamiz aka. Faxriddin Ottaligi issiqda chopib qo'ydi, nima qilib qo'ydi, unaqasi yo'q aka. Bu kunda minilyapti. Kunda minilayotgan narsa. Hozir xudo mana xudo berib shamol ham boshlanib qoldi. Nima emas. nima qilamiz? Abdumannof tursun bo'yi ko'ramiz. Ha aka, mana shu mana shundaylardan qo'yib bera olamiz. Uzoq ketib qoldi. Yo, men o'zim minayin Faxriddin. Ke. Qani polvon o'zingiz bitta chopingchi bo'lmasa. Jonivor. Haqiqiy beldor ot ekan Abdumannof. Ha, ustlari ham o'ta qalin aka. Ko'z tegmasin. Ulardan olib ber deganlarga ham ko'rsatib Qani, qo'yaman. ko'rsatib Bering aka qo'yasizmi? nimani. Tak. Mana aka ustlari. Tomonlari mana. Maza qilib bir nima qilishdi. Qani polvon. Bitta jonivor bir. Bu to'lga tizgin bilan aka. Ama jilovi ham zo'r ekan, Abduman. Ha aka, buni Ko'z tegmasin. 3 kundan beri minib keltirib qo'ydik. Tak. Qani bir Tak. uzun bo'y. Ha, jonivor bir qo'yinchi. Tak, tak. Akalarim, xullas like bosib qo'yamiz. Tak. Menimcha arziydigani. Tak. Abdumon ovoz bitta. Bosadi uznasiga. Ama zardasi zo'r ekan, akalar. Jonivor Tak. zardali narsa ekan. Ko'z tegmasin. Oh, oh, oh. Abdumon sharkasi ham tushib qoldi. Jonivor. Ketib qolar. Qani u yoqda? Bu qizil ekan, Abdumon. Ha, bu aka. Ko'z tegmasin. Tak, tak. Jonivor. Ketarkan jonivor, borib ketarkan. Tak. Mashalloh. Vujudi bilan, polni vujudi bilan yuguradi aka. O'sha Tak. poynani kattasiga olib chiqib polvonni mahkam qilsa, Ha, aka, buni hozir men paypalarni ham yechib qo'ydim mana. To'xtatib turing, mana yaqin ko'rsatib qo'ying endi. Paypalarni Paypoqlar yechilganda bitta yaqin ko'rsatib qo'ying. Tak, tak. Jonivor mana tuyoqlar, akalar. Tak. Ammo chindan g'ayrat ko'p ekan. Jonivor. Azart ekan haqiqiy. Do'stim, narxida kelishamizmi? Ha, narxida kelishamiz. Ne aka. deyishdi? Sog'lomlik, Yetishdi. ko'p ko'rishni nima deymiz? Abdumanov, Aka, endi mana shu vijdon bilan yugurmasa ham bo'lmasa kerak. Xudo xohlasa. Chopilib, chopilib, chopilib mashinchalik holatga kelgan, xudo xohlasa aka. Ko'z tegmasin. Mana akalarim, xullas Tak, ekranga nomer yozib qo'ydim. Nomi Yaponchik. tak. Zaryada to'ki 100 taligi. Shunday akalar. Balandligi 1.50 plus. Tak. Xudo xohlasa o'zi to'rt yasharga o'tdi hisob. Hali hozir buni boshlamabdi. Yedishda sog'lomlik, yuvoshlik bariga Abdumon o'zi kafolat beradi. Ekranga nomerini yozib qo'ydim, aloqaga chiqa olamiz. Kamchilik xato bo'lgan bo'lsa, barchadan so'rab qo'yamiz. Ko'rishguncha xayr, do'stlar. Tak.